Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot. Migrantlar Rossiya hayotining bir qismiga aylangan. Har hafta Markaziy Osiyolik, xususan O'zbekistonlik muhojirlar tilga olingan o'nlab maqolalar, ko'rsatuvlar, radio dasturlar e'lon qilinadi. O'tgan hafta Rossiya matbuoti o'zbeklar va o'zbekistonliklar xususida nimalar dedi? Qisqa tafsilotlar bilan tanishing. Moskva hukumatı muhojirlarning yopiq guruhlari tahdididan xavotirda. Dini arboblar Moskvadagi turli yopiq turdagi milliy va diniy guruhlarga qarshi kurashishi kerak. Aks holda bu guruhlar millatchilikning o'sishiga olib keladi, dedi poytaxt Milliy siyosat va xalqaro aloqalar departamenti rahbar o'rinbosari Konstantin Blajenov. Siyosatchiga ko'ra, xorijdan kelayotganlarda til borasida to'siq bor. Ular shu bois bekilib olishadi. Ular o'zlari bilan ishlovchilardan tashqari hech kim bilan muloqot qilmaydilar, deya ta'kidladi Blajenov. Aynan shu qulflanib olish muammolarni keltirib chiqarmoqda. Moskva hukumati vakili turli millatlar guruhlarini yo'qotishda aynan diniy idoralarning roli kattaligini aytib, yo'qsa bu muammolar yanada rivojlanib ketishidan xavotirda ekanligini bildirdi. 2 nafar politsiya xodimi 44 million rubl evaziga 64 mingdan ortiq mehnat muhojirlarini Novaya Moskva hududiga registratsiyaga qo'ygan. Bu ro'yxatlarning barchasi soxta bo'lib chiqdi, deya xabar beradi Rossiya Tergov qo'mitasining Moskvadagi xodimi Yuliya Ivanova. Qo'mita rasmiy sayti ma'lumotiga ko'ra, 2016 yil iyul oyidan 2017 yilning oktyabriga qadar Moskva shahar ichki ishlar boshqarmasi migratsiya hisobi bo'limining 2 nafar xodimi, ularning qarindoshi va yana bir necha shaxslar ishtirokida jinoiy guruh tuzilgan. Chet el fuqarolarini migratsiya qaydiga qo'yishdan manfaatdor shaxslardan yangi Moskvaga soxta registratsiya qilish uchun 44 million rubldan ziyod pora olingan. Shuningdek, bu shaxslar uyushgan jinoiy guruh tashkil qilish, katta miqdordagi giyohvandlik moddalarini saqlash kabi jinoyatlarda ayblanmoqda. Mazkur jinoiy ish sudga yo'naltirilganligini ma'lum qilmoqda Tergov qo'mitasi. Asli o'zbekistonlik jurnalist Semyon Novoprutskiy Business FM radiosidagi dasturlarning birida Rossiya iqtisodiyotining kelajagiga oid fikr-mulohazalarini bildirdi. U Rossiya kelajagini o'zbeklar bilan birga ko'rishini aytdi. Mamlakat hukumatining 2024 yilgacha yangi yaxshi hayot rejasi yo'lida jiddiy to'siq yuzaga keldi. Ishlaydigan odamning o'zi bo'lmaydi, degan fikrni bildirdi tahlilchi. Yaqinda Hisobot palatasi Rossiya mehnat bozorining holati haqidagi tahliliy materiallarni ma'lum qilgan. Jurnalistga ko'ra, xabarnomaning asosiy xulosasi umidsizlantiruvchi. Ish bilan bandlar sonining kamayishi bir vaqtning o'zida Rossiyaning iqtisodiy o'sishini cheklovga olib kelishi mumkin. Rossiyada mehnat zaxiralari tugab bormoqda va yaqin kelajakda uning qanday bo'lishi tushunarli emas. Robotlar, xitoylar, o'zbeklar va ishlaydigan nafaqaxo'rlar mana Rossiya mehnat bozorini to'ldiradigan asosiy umidlar, deya xulosa qiladi jurnalist. Keyingi xabarlar Rossiya hududida o'zbekistonliklar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar to'g'risida ular orasida eng ko'p tarqalgani 31 yoshli o'zbekistonlik ayolning o'z yurtdoshlari tomonidan jinsiy zo'rlangani haqida. Mahalliy nashrlarning Tergov qo'mitasi ma'lumotlariga asoslanib yozishicha, Leningrad viloyatida 24 avgust kuni o'zbekistonlik 31 yoshli ayol jinsiy zo'rlangan. Sosnovy Bor shahridagi xonadonlarning biridagi bu jinoyatni ayolning o'z vatandoshlari sodir etganligi aniqlangan. Ayblanuvchi sifatida 20, 27 va 44 yoshli O'zbekiston fuqarolari qo'lga olingan. Ayolning ko'rsatmasiga ko'ra, bu uch erkakdan biri ayolning tanishi bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Novosibirskdagi yo'l transport hodisasida 3 nafar kishi halok bo'lgan. Ularning 2 nafari o'zbekistonliklardir. Yana 2 nafar O'zbekiston fuqarosi og'ir tan jarohatlari bilan Moskalenskiy tumani shifoxonasiga yotqizilgan. Sankt-Peterburgdagi qurilishlarning birida 4 nafar ishchi migrantlar lift shaxtasidan tushib ketgan. 2 kishining qovurg'asi singan, umurtqa va son sohasida og'ir tan jarohatlari olishgan. Qolgan 2 nafari esa bosh, qo'l, oyoq sohalarida turli darajada jarohatlar olishgan. Mahalliy nashrlar muhojirlarni shu ahvolda kasalxonaga yurib borishganini yozishmoqda. Ularning 2 nafari o'zbekistonlik, yana 2-si tojikistonlik migrantlar bo'lgan. Shuningdek, Kalpinskiy tumanida noma'lum shaxslar tomonidan
behush muhojirning shifoxona eshigi yoniga tashlab ketilgani yozilmoqda. Qonga belangan muhojirning o'ng to'pig'i bo'lmagan. Og'ir ahvoldagi migrant reanimatsiya bo'limiga joylashtirilgan va aniqlanishicha bu kishi 38 yoshli O'zbekiston fuqarosi bo'lgan. O'tgan haftada Rossiya matbuoti tomonidan o'zbekistonliklarga aloqador eng ko'p yoritilgan mavzular shulardan iborat edi. Kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.